Akalar, haliyam shaxsiy biznesingizni rivojlantirishga ikkilanyapsizmi? Rossiyada yurgan yurtdoshlarimiz Ozon va Wildberries kurslarida o'qib turib, hech pul topaman degan narsani miyangizga sig'dirganmisiz? Sizlarga tavsiya qiladigan insonlarim Soft Academy jamoasi. Juda yaxshi tanishlar, o'zlarining bir qancha bizneslari bor. O'zbekistonda turib ham Ozon va Wildberries kurslarida bemalol normalni oyiga daromad qilsangiz bo'ladi. Bu videoni do'stlar o'sha oylikka ishlab zerikkan akalarimizga jo'natib qo'yasizlar. Hozirgi kunda Ozon, Wildberries, Ozon trendda bo'lib turibdi do'stlar. Ham o'qing, ham ishlang, oyligingizga siz o'ylagandan-da ko'proq pullarni jo'natib, millioner bo'lib ketishingizga do'stlar tilakdoshmiz. Hozirroq qo'ng'iroq qilinglar. Bu dunyo qanaqa joy? Bu hayotda dunyo nima? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Ad-dunyo sijnul mu'min va jannatul kafir." Bu dunyo mu'min uchun qamoqxona kabi, kofir uchun esa jannat kabi. Chunki bu dunyoda inson har qancha zo'r yashamasin, oxiratdagi jannatda beriladigan ne'matlarni oldida bu dunyo qamoqxonaga o'xshab qoladi, taqqoslasangiz. Endi kofir bu dunyoda har qancha qiylanib yashasin, mashaqqatda yashasin, u uchun bu dunyo jannat. Nima uchun? Oxiratda unga beriladigan azoblarni oldida dunyoni mashaqqati u uchun jannat bo'lib qoladi. Rasululloh aytibdilar, dunyo mu'min uchun qamoqxona, kofir uchun esa jannat. Bu dunyo qanaqa hayot? Bu dunyo nima? Astagfirullah. Allazi xalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. U zot Alloh azza va jalla siz bilan bizni qaysinimiz chiroyliroq amal qilishimizni sinashlik uchun o'lim bilan hayotni yaratgan. Bu dunyo sinov uchun keldik uni ichiga biz. Bu dunyoda 100% huzur halovat, doimiy bir komfort, doimiy bir huzur halovat bo'lishi mumkin emas. Alloh taolo aytadi: "Vamal hayati dunya illa mataul g'urur." Bu dunyo faqatgina mataul g'urur, insonni oldaydigan matohlardan boshqa narsa emas. Boshqa oyatda: "Vama hayati dunya illa lahvun va la'ib." Bu dunyo o'yin kulgu, maza bemazagarchilik. "Vamal hayati dunya fil oxirati illa qalil." Bu dunyo hayoti oxiratga borganda ozgina narsaga aylanib qoladi. Bir nima rolik ko'rdim. Bir odam qo'lida arqon ushlab turibdi, bir 15 metr cho'zilgan, boshiga izolyant o'rab qo'yibdi 1 santimetriga. Endi tasavvur qilinglar, deyapti. Mana shu arqon, deyapti, cheki yo'q deydi. Mana bu 1 santimetr izolyant o'ralgan joy dunyo hayoti, deyapti. Oxiratni tasavvur qilishlar uchun shu narsaga deydi, fikr qilinglar deydi. Nechi million kilometrli ip bo'lsa, u yog'i oxirat hayoti, boshidagi 1 santimetr izolyantasi dunyo hayoti, deyapti. Shuning uchun Alloh taolo aytibdi: "Vamal hayatu dunya fil oxirati illa qalil." Bu dunyo hayoti oxiratda oldi ozgina bo'lib qoladi. Ming yillab yashagan kofirlarga qiyomatga borganda, do'zaxda kuyayotganda, qancha kun dunyoda turdinglar? Dunyoda qancha turdinglar desa, bir kun yo yarim kun. Fas'alil adin, yozib turgan farishtalaringdan so'ra deydi. Demak, mana shu vaqtincha ozgina bo'lgan hayotda siz bilan biz atrofimizda bo'layotgan ishlardan norozi bo'lib jazavaga tushamiz. Hayotni boricha qabul qilishlikka e'tibor bermaymiz. Hammani o'zimiz xohlagandek, bizga yoqadigan bo'lishini xohlaymiz. Bugungi mavzuimiz hayotni boricha qabul qil. Fama mataul hayati dunya fil oxirati illa qalil. Oxiratga borganda bu dunyoni matohi juda ham ozgina narsa bo'lib qoladi. Ozgina sabr qilaylik, tugaydi. Bu dunyo qanaqa joy? Qiyinchilik, mashaqqatlarning koni, g'am tashvishlarning makoni, lazzatlarni ketkizuvchi o'rin, tinimsiz tuslanib turadigan, ko'ngilsizlarga to'la, yo'li mashaqqatli bo'lgan bu dunyoki, sen bilan men birodar mana shu dunyoni g'am tashvishidan siqilib bo'g'ilib yuribmiz. Shuning uchun dunyoni boricha qabul qil. Hayotni mashaqqatlariga qayg'urma. Zero u shunday yaratilgan. Bu hayotni asli mashaqqat, charchoq, shodlik vaqtincha, xursandchilik noyob. Alloh azza va jalla o'zining do'stlariga bu dunyoda doimiy huzur halovat bo'lishini xohlamadi. Ha, mu'min odamga ham dunyoda yengilchilik, xursandchilik, quvonch bor. Lekin bu doimiy bo'lmaydi-da. Agar bu dunyo azob, uqubat hovlisi bo'lmaganida edi, bu dunyoda g'am, dardi og'rilar bo'lmasa-da. Payg'ambarlar bu dunyoda hech qanaqa mashaqqat chekishmagan bo'lar edi.
Payg'ambarlar nochor hayot kechirmagan bo'lar edi. Odam alayhissalom. Odam alayhissalom yerga tushgan kunidan boshlab qancha yil umr ko'rgan bo'lsa, mehnat mashaqqat bilan o'tdi. Nuh alayhissalom. Qavmidan faqat ozor aziyat, masxaralar, yolg'onchilarga chiqarilishlik. E'tibor beringlar, bu Allohning do'stlari. Ibrohim alayhissalom o'tga uloqtirishdi. O'g'lini so'yishlik uchun yerga yotkizdi. Yaqub alayhissalom o'g'lidan ajrab, ikkala ko'zi yig'lab ko'r bo'ldi. Yusuf alayhissalom quduqqa tashlandi. Keyin qamoqqa tushdi tuhmatlarga qolib. Zakariya alayhissalomni qatl qilishdi. Yahyo alayhissalomni boshini olishdi. Qo'yingki Allohni valiylariga ke shunaqa hayot bo'lgandan keyin siz bilan biz bu dunyoda nimani kutishligimiz kerak. Hayotni qarasangiz birodar, xotinmi, farzandmi, do'stmi, uymi, mahallami, qo'shnimi, mansabmi borki, albatta shularning ichida seni ko'ngliga yoqmaydigan narsa bor. Ko'chang keng, asfalt chataq. Asfalt tekis, mashinalar tez yurib beryapti. Qarang-da, bir narsa bor-da, mashinaning chiroyli, rasxoti ko'p. Mashinaning rasxoti oz, lekin taqir tuqur. Ya'ni albatta nimadir bor, sizni ko'ngingizni nima qiladigan, g'ijil qiladigan. Xulos, tabiini xira qiladigan narsa albatta topilib turadi. Bu dunyoni, birodarlar, yomonliklarining olovi bor. Yana bu dunyoni yaxshilik yomg'irlari ham bor. Ana shu yaxshilik yomg'irlari bilan yomonlik olovlarini sovutib o'chirib olgin. Shunda najot topasan. Yomoniga qaraversang, siqilib bo'g'ilaverasan. Yaxshisini ham ko'rishni o'rgan. Hayotni boricha qabul qil. Ob-havo aynisa nima qilasiz? Siqilib bo'g'ilasizmi? Chiqasiz, ob-havoga qaraysiz, issiq kiyimingizni kiyasiz, zontingizni ko'tarasiz, indamay chiqib ketaverasiz. Mana shu ob-havoni boricha qabul qilish. Nimaga u haqida siqilib bo'g'ilmaysiz? Chunki o'zgartira olmaysiz-da. Xuddi shunga o'xshagandek, hayotda birodar, siz o'zgartira olmaydigan, siz ta'sir o'tkaza olmaydigan narsalar bor. Ularni boricha qabul qilishni o'rganing. Do'stingiz qaysar, xotiningiz ivirsiganroq, farzandingiz bir peli bor. Nima qilasiz endi shunaqa qilib yaratib qo'ygan ekan? Umringizni oxirigacha kurashib o'tasizmi? Yo ko'nikib qo'yasizmi? Atrofingizdagi odamlar, ularni ham boricha qabul qilishni o'rganing birodar. 10 ulpating bo'lsa, 10 ulpatingda bittadan sifat bor, yoqmaydigan. Onasi sergap, monosi injiq, mana chapilla ovqat edi, mana cho'rlatdi suv ichadi. Mana polpis, mana rodopa, mana hech qachon ustiga qaramaydi. Borda masalan. Endi o'zing avliyomisanki, o'zing 100% misanki, boshqalardan kutasan. Atrofingdagi odamlarni ham boricha qabul qil birodar. Birinchisini u fe'li yoqmasa, ikkinchisini bunisi yoqmaydi. Nima qila olasan? Shularni ichida yashashing kerakmi? Demak, ko'nik odatlan. Alloh bularni mana shunday yaratgan. Alloh taolodan atrofingni tuzatib berishini so'ravermay hadab. Sen uningga o'zingni tuzatishingga Alloh quvvat berishini, sabr berishini so'ra. Mana shu duoing ijobat bo'lishga yaqinroq. Harakat qilding. Oshnayini, bolangni, xotiningni, birodaringni bir yaxshi tomonga tuzatishlikka. Harakat qilding, sabablarni qilding, tuzata olmading. Harakating foyda bermadi. Endi boricha qabul qilib o'zingni tuzat. Modomiki shu atrofimizdagi odamlarning holati Alloh norozi bo'ladigan holat emasmi? Murosa qilamiz. Ichar ekan jo'ralarim, endi bilo-bilo murosa qilishim kerak ekan emas. Qimor o'ynashadi, o'tirar ekan, o'tirishim kerak ekan, ko'nikishim kerak ekan emas. Harom bo'lmaydigan o'rinda ular bilan murosa qilamiz, boricha qabul qilamiz. Ammo gunoh ma'siyat bo'ladigan bo'lsa, birodarlar, tark qilishimiz kerak unaqa joyda. Domla aytgan, boricha qabul qil degan. Meni xotinim shunaqa benamoz. Mashg'ishton yuradi, bor yo'q. Biz qayerda murosa qil deyapmiz? Qayerda boricha qabul qil deyapmiz? Alloh harom qilmaydigan o'rinlarda murosa qilishimiz kerak bo'ladi. Alloh taolo bu dunyoni bir-biriga zid bo'lgan narsalarni jamlovchi bo'lishini xohladi. Nima degani bu? Yaxshilik bilan yomonlik birga, issiq bilan sovuq birga, buzish bilan isloh qilish birga, xayriyat bilan fasod birga, xursandchilik bilan qayg'u birga. Shunaqa bo'ladi. Boricha qabul qil birodar. Bu Allohning xohishi. Keyin bu hayot tugagandan keyin yaxshiliklar ajrab jannatga kiradi, yomonliklar ajrab do'zaxga kiradi. Hayotni boricha qabul qil birodar. Sen
o'zgartirolmaydigan narsalarga siqilib umringni boy berib qo'yma. Sen o'zgartirolmaydigan ishlar bor. Bular haqida siqiladigan bo'lsang, umringni boy berasan. Umr esa juda ham qisqa. Ad-dunyo sa'a faj'alha ta'a degan Rasululloh. Bu dunyo bir soatlik umrga o'xshaydi. Bir soat. Ana shu bir soatni ibodatga aylantir. Shuning uchun atrofingga qarada, ajratib ol. Sen o'zgartira oladigan narsalar bor, sen o'zgartira olmaydigan narsalar bor. Agar shularni farqiga borib olsang, nimaga beparvo bo'lish kerak, nimaga e'tibor qilish kerak bilib olasan. Shunda duo qilasan. Ey Parvardigorim, men o'zgartira olmaydigan ishlarda menga sabr ber. Ko'nikishimga kuch ber. Ammo men o'zgartira oladigan ishlarimda menga kuch quvvat ber. Endi mana shu ikkalasini farqlab olgani bilim ber. Tushundingizmi? Men o'zgartira oladigan ishlarda kuch quvvat ber. Men o'zgartira olmaydigan ishlarda menga sabr qanoat ber. Endi shu ikkalasini farqiga borib olish uchun menga ma'rifat ber. Yaxshi duo ekanmi? Hayotni boricha qabul qil. Gohida o'zimizning injiqligimiz, fe'limizning torligi tufayli atrofimizdagi narsalarga ko'nishga qiylanamiz. O'zi aslida ko'nishsa bo'ladi, shungacha o'lib qolmaymiz. To'g'rimi? Istenda o'zingizda nimaga injiqligingiz bor? Uyingizda. Ha, domla qasinasini ayting. Mas chidayap yuribman shu xotinni xotin qilib. Ha, o'shuning uchun oilangiz oila. Siz otangiz, enangiz yashagan bo'lsa 50 yil, 60 yil birga, ular bir-biriga chidagan, bir-biriga ko'zini yumgan, shuning uchun oila qilgan. O'zi o'lib qolmaymiz. Shuning uchun o'zimizni tuzatishni xohlamaganligimiz uchun atrofimizni tuzatib ber deb so'raramiz Allohdan. Aslida birodarlar, o'sha sizning ko'ningizga yoqmayotgan ayrim holatlar siz o'zingizni tuzatib olishligingiz uchun berilmadimikin sizga? Savol tushundingizmi? Sizning ko'ningizga yoqmayotgan, siz ko'nika olmayotgan ayrim ishlar, muboh ishlar. Siz shu injiqligingizni tuzatib olsin deb turib Alloh taolo dori qilib bermadimikin? Hadis sharifda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Ad-dunyo mal'unatun." Dunyo la'natlangandir. Mal'unun ma fiha. Dunyodagi narsalar ham la'natlangan. Mal'un. Faqat Allohning zikri, unga yaqin bo'lgan narsalar mustasno. Yana olim mustasno, muta'allim ham mustasno. Dunyoda bandani Allohdan uzoqlashtirib qo'yadigan narsalar ko'p. Dunyo o'zi Allohdan bandalarni uzoqlashtirib qo'yadi. Shuning uchun la'nati deyapti. Shuning uchun mal'un deyilyapti. Sizni Allohdan nima to'ssa shu narsa mal'un hisoblanadi, ehtiyot bo'ling. Faqat Allohning roziligi uchun bo'ladigan ishlar bundan mustasno. Ilm mustasno. Talab ilm mustasno. Amr ma'ruf mustasno. Nahy munkar mustasno. Allohning zikri mustasno. Sizni Allohdan uzoq qilayotgan, Allohdan chalg'itayotgan ki narsa bor, bu mal'un hisoblanadi. Shuning uchun birodar, hayotni boricha qabul qil. Xayollarga berilma. Orzular dunyosida yashama. Shu dunyoda yashashga o'zingni ko'ndir. Issiq sovuqga chidashga o'rgan. Bu dunyoda doimo vafodor do'st topilavermaydi. Doim ko'ni yo'qotgan ish topilavermaydi. Chunki bekami ko'z mukammal bo'lish bu dunyoda sifat emas, birodarlar. Bir kam dunyo. U mukammallik nariyada bo'ladi. Ideallik nariyada bo'ladi, jannatda bo'ladi. Shuning uchun dunyoni boricha qabul qil. Sen o'zgartira olmaysanmi? Boricha qabul qilib qo'y. Alloh taolo aytadi, astad billah. Va ma aktarun nasi walau harasta bi mu'minin. Garchi siz deydi, ey Muhammad alayhisalom, juda ham qattiq xolasiz ham, odamlarni ko'pi mu'min bo'lmaydi. Boricha qabul qilavering. Siz da'vatni qiling. Alloh hidoyat nasib qilganlar hidoyatga keladi, qolgani ketaveradi. Birodarlar, Alloh taolo Odam alayhissalomga nima dedi? Farzandlaringdan do'zax haqini ajratib qo'y dedi. Parvardigor, meni farzandlarimdan Odam zurriyotidan do'zax haqqi nima? Deganida, mingta farzandingdan 999tasi do'zaxga tushadi, bittasi jannatga kiradi dedi. Va ma aktarun nasi walau harasta bi mu'minin. Ey Muhammad alayhissalom, har qancha xaris bo'lmang, odamlarning ko'pi musulmon bo'lmaydi, deyapdi. Muhammad alayhissalom da'vat qilsa ham bo'lmaydi. Shuning uchun Muhammad alayhissalomga Alloh shunday taskin beradi. Boricha qabul qilib qo'yavering. Demak, odamlarda bori shu. Nima qilasiz endi?
Çünkü ona sana açsam ham, çünkü düşündürsem ham, yana şunu akıl değil ama. Çıkıp git orasılamı 8 dakikatta demeyimiz. Damlalaki tavsiyede birinci, brother, eğer sen Buhari bulu, mesela kıyandıyım o rakette çıkıp git hadi. Eğer sen Abu Hanife bu kendim çıkıp git oraya, çıkıp git oraya. Hayatı barışa kabul kıl. Özgürtiriş kolinden keladı gönlüsüge hareket kıl, bulmadı mı, bulup da barışı kendim koyup git olur. Makul mu? Adamlar da barışa kabul kıl. Urunup gördün, terbiyeleşke. Her kança bası keçirip gördün, imkan barışı. Birdin hemen şaraitte, bari bir özgürmedi mi? Tamam, demek adamı, bu adamı yetikliyken cahşı yüken. Bu gene şu yüken deyin canı internada. Şimdi şunge yaraşı mamula kıl orasın. Köpem suyan olmuyorsan, köpem bir vazifeni beri olmuyorsan, şu bari şu yüken, ne makalemiz indi? Bu yani şu yüken de. Kıymeti şu yüken. Ulamalar aytadı, insanın kıymeti, kadri, onun himmeti ve hohşiye kadar bilgilenedi. Hakimlerden biri aytadı, menge kişinin maksadını meykenini aytayım, men sizge onu kimliğine aytıp veremem. Çümçük bulup yaralgan kuş, bürgütte parvaz kılamaydı. Sudralış için yaralgan canavar, parvaz yaramaydı. Bu dünyada burada mükemmel hatun yok. Daim hatinin bitti sıfatı senge ahmet uğradı. Hadis-i şerifte aytınladı. Resulullah aytadılar, La yafraku mu'minun mu'minatan. İn kariha minha hulukan, radiya minha ahar. Mu'min kişi özünün mu'mini ayoliga g'azab qilmasin. Agar uning bir xulqini yomon ko'rsa, boshqasidan rozi bo'lar. Ha, ovqat shirin qilmaydi, lekin tili jag'i yo'q. O'shundan xursand bo'lib ketavering. Yoki tili jag'i zahar, ammo choqqon, uyni pazanda tutadi. Bor-da, to'g'rimi? Bitta yoqmaydigan sifati bormi? Yaxshi sifatiga qarab turib uni ko'z yumib qo'yavering. Chunki u xotin ham sizni xuddi shunaqa muomala qilyapti sizga. Birodar, hayotni boricha qabul qil. Qaytarib-qaytarib aytyapmiz. Sen harakat qilding o'zgartirishga, bo'lmadimi? Endi buni boricha qabul qilib qo'yar. Modomki shu ish nima bo'lmasa, gunoh bo'lmasa. Payg'ambarimizga ovqat olib kelib berishdi, Rasululloh oldilar, kimdan dedi? Payg'ambarimiz kimdan bu dedilar? Falonchi ayolingizdan deyishdi. Bugun payg'ambarimiz Oysha onamiz bilan bo'ladigan kecha edi. Shunda Oysha onamiz rashq kelib, Rasulullohning qo'lidagi ovqatni sahobalar ko'rib turgan joyda bir yerga tushirib yubordi. Siz nima qilar edingiz? Muhammad alayhisalom nima qildilar? Ayolini tabiatini bilganligidan, ayol kishi bo'lganligidan yerdagi siniqni olib terib, onalarda rashq kelib ketdi-da, g'ayrligi kelib ketdi-da deb qo'ydilar, kechirib qo'ydilar. Boricha qabul qilishni misoli shu. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan oshonamiz o'rtasida ozgina bir muomala bo'lib qoldi. Abu Bakr Siddiq keldi xalqigani. Ham qaynatasi, ham eng sahobasi, yaqin sahobasi, ham eng yaqin sahobasi. Shunda payg'ambarimiz oshonamizga qarab turib, Muhammad alayhisalom, siz gapirasizmi yo men gapirayman bo'lgan ishda? Deganida oshonamiz, siz gapiring, faqat to'g'risini gapiring dedi. Muhammad alayhisalom payg'ambar bo'lmasdan avval ham sodiqul amin bo'lganlar. As-sodiqul amin bo'lganlar. Mana endi ayol kishini bo'lgani shu ekanda boricha qabul qilasiz. Lekin payg'ambarimiz duo qilganlar, alhamdulillah Alloh taolo meni Oyishaning muhabbati bilan rizqlantirdi deganlar. Bugun bor zo'r gapirasizlar xotinlarga. Ishonaveringlar, chunki mu'minga nasihat foyda qiladi. Fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, eslatma berish mu'minlarga foyda qiladi deydi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ayolini boricha qabul qildilar. Shunday qilsa birodarlar oilalarimiz buzilmaydi. Kechirishni o'rganaylik. Uylanadiganlar, oilasi muammo bo'layotganlar, xotini bilan urushib kelganlar bordir ehtimol ishimizda. Mana shu ko'z yumasiz, kechirasiz, boricha qabul qilasiz, hayot oila turadi. Kimi uydan o'tmagan janjal, kimi uydan o'tmagan. Shunday ekan birodarlar, to'g'rilaymiz, kechiramiz, moslashamiz, oliy janob bo'lamiz. Biz kimni o'zgartirishimiz oson? O'zimizmi yo boshqalardimi? Nimani o'zgartirishimiz oson? Boshqalardimi yo dunyo qarashimizmi? Ko'nimiz yoqmaydigan bitta ish bo'ldi. Xo'p, savol. Biz buni o'zgartira olamizmi? Yo'q. Nima ish qilish kerak? Yo'q. Voqelikni boricha qabul qilamiz. Yengil tarafini olamiz, qiyinini tashlaymiz. Ancha muncha kamchilikdan ko'zimizni yumamiz.
Hatto kamchiliklarni avf qilamiz. Ba'zi narsalarga ko'zim yumib parvo qilmay qo'yamiz. Bo'pti endi, hech narsamiz. Mana shu eng to'g'ri yo'l, birodar. Sen o'zing mukammalmisanki, atrofdagilardan mukammallikni talab qilgani. Sen nimalarni o'zgartira olmaysan, birodar? O'ylanib ko'r. Obohavoni o'zgartira olmaysan, boricha qabul qil. Odamlarning fe'lini o'zgartira olmaysan, boricha qabul qil. Odamlarning tabiatini o'zgartira olmaysan, boricha qabul qil. Alloh taolaning bu koinotga qo'ygan sunnatlarini o'zgartira olmaysan, boricha qabul qil. Sen o'zgartira olmaydigan narsalaringga siqilib umringni boy berib qo'yma. Ularni boricha qabul qilda, oldinga intilaver. Chunki hayot juda ham qisqa. Birodi boy, birodi kambag'al bo'lganligi Allohdan. Chunki kambag'al ham mehnat qilyapti shu boyda, lekin Alloh bermayapti unga. Ha, nariginga berdi. Shuning uchun sizning siz bo'lmagan, siz mehnatingiz ketmagan narsa bilan boshqalarni o'zi afzal bilmang. Chunki bu Alloh taolaning bergan in'omi. O'sha siz masxara qilayotgan odam sizdan ko'ra Allohga mahbubroq bo'lishi mumkin. Payg'ambarimiz aytadilar, Alloh taolay aytadi: "Astaudu billah, ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan." Sizlardan biron kishi o'zining o'lgan birodarining go'shtini yeyishni yaxshi ko'rurmi? Ana, yomon ko'rdingizmi deydi. O'zi odam go'shtini yeyishlik umuman inson aqliga sig'maydigan narsa. Endi o'zini akasini, ukasini o'lgan jussasidan kesib go'shtini yeyishlikchi? Alloh taolo g'ibatni mana shunday bir xunuk narsaga, juda bir razil narsaga taqqoslab, qiyoslab qo'yaptiki, musulmonlar bu narsadan ehtiyot bo'lsin, musulmonlar g'ibatdan uzoq bo'lsin. Mana aytdik, g'ibat ustida bir odam kofir bo'ladi. Bir odam munofiq bo'ladi. Bir odam gunohkor fosiq bo'ladi. Bir odam savob oladi. Kishi g'ibat qilgan paytda, gapirgan paytda bu g'ibat emas, bu sifat desa, bu odam g'ibatni g'ibat emas dedi. Haromni harom emas dedi, dindan chiqadi. Endi atini aytmasak, g'ibat qilayotgan odamimizni g'ibat bo'lmasa ekan deb turib, atini aytmayapti, lekin hamma bilib turibdi, kim haqida g'ibat bo'lyapti. Bunda kishi munofiq bo'ladi. Kishi g'ibat qiladi, g'ibatligidan tanob turib gapiradi, bu odam faqat gunohkor bo'ladi. Endi savob oladigan o'rni shuki, bir fosiqni, bir fojirni, bir haddan oshgan tog'ini yomonligidan odamlar omon qolsin degan maqsadda gapirsa, shu o'rinda g'ibat qilgan odam savob topadi. Bu odam odamni haqqidan qo'rqmaydigan kishi. Mana muncha odamni kuydirgan, mana muncha odamlarga zulm qilgan, bu bilan sherik bo'ladigan bo'lsa, manaqa bir xatar bor deb turib, g'ibat qiladigan bo'lsa, bu kishi savob oladi. Demak, g'ibatdagi 4 holat. Demak, shuncha o'tilgan darsdan ma'lum bo'ladiki, dalilsiz xabarni qabul qilmaymiz. Shariat ruxsat bergan tor doiradan tashqarida g'ibat qilmaymiz. Kishi boshqa bir musulmonni g'ibat qilar ekan, uni haqqini yegan bo'ladi. Agar shu dunyoda haqqini ado qilib qo'ymasa, ya'ni borib kechirim so'ramasa, qiyomatda albatta ana shu yegan haqqiga javob beradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Kullul muslimi alal muslimi haromun, damuhu va maluhu va irzuhu." Har bitta musulmonni boshqa musulmonga 3 narsasi harom: qoni, moli va obro'yi. Qoni, moli va obro'yi harom. Qoni haromligi tushunarli. Uni urib bo'lmaydi, uni o'ldirib bo'lmaydi. Moli haromligi ham tushunarli. Uni molini uning roziligisiz olib bo'lmaydi. Endi obro'yichi. Ana shu biz g'ibat qilgan paytimizda u odamni obro'yiga tajovuz qildik. Mana shu narsa ham qiyomatda siz bilan bizning yerkamizda savol bo'ladi, yuk bo'ladi. Shuning uchun insonni maqtayotganingizda obro'yini ko'taryapsiz, g'ibat qilib yomonlayotganingizda obro'yiga tajovuz qilyapsiz, obro'yini tushiryapsiz. Shuning uchun ba'zida aniq bilmasdan turib, "Ha, u kofir" deb varamiz. "Ha, u munofiq" deb varamiz. Mana shu narsaga juda ehtiyot bo'lishlik kerak. Chunki bu minbardan ko'p marta aytganmiz, yana aytaveramiz. Kim bir musulmonni kofirga chiqarsa, shu kufr degan narsa yo shu aytayotgan odamni o'ziga qaytadi yoki kufrda sifatlanayotgan odamga borib yopishadi. Payg'ambarimiz aytganlar, bu hadis Imom Muslimdan Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhudan rivoyat qilingan. Rasululloh aytadilar: "Iza kaffara ar-rajulu akhahu faqad ba'a biha ahaduhuma." Agar bir kishi o'zining birodarini kofirga chiqarsa, "Sen kofirsan" desa, "Sen kofir bo'lding" desa, "Ha, u kofir" desa, bu yerdan turib,
rostladılar. O ikisinden biri şu narsa bilan ketadi. Bittasi kofir bo'ladi. Siz falonchini kofir dediniz, o kofir dediniz. Bu söz havada qolmaydi, jon akalar, ukalar shuni tushunaylik. Agar shu kofirlik sifati unda rost bor bo'lsa, borib unga yopishadi. Agar yo'q bo'lsa, demak u musulmon ekan, musulmonni kofir degani uchun o'zingiz kofir bo'lasiz. Oq deng, ko'k deng, injiq deng, boshqa deng, lekin kofir demang. Agar unda shu sifat bo'lmasa, siz o'zingiz kofir bo'lasiz. Sizga kerakmi shu narsa? Shu narsa kerakmi sizga? Ko'proq yoshlarga tegishli bu narsa. Bundan tashqari payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning hadislaridan Imom Termiziydan, Abu Hurayradan min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Bir kishi deydilar Rasululloh, unga aloqasi daxli bo'lmagan ishlardan uzoq yurganligi, unga aloqasi bo'lmagan ishlarni tark qilayotganligi islomining chiroyli ekanligidandir. Senga daxli bo'lmagan narsaga aralashmayapsanmi? Buni e'tiqod qilmayapsanmi har yerga? Demak, islomining chiroyli ekan. Aloqasi bo'lmasa ham buni niyat qilyapsanmi? Demak, islomning chiroyli emas ekan. Demak, birodarlar, biz birodar nima demaymiz? Ochiq hujjat dalil bo'lgandagina kofir deyishimiz mumkin, ammo gumon bilan, birodar gapi bilan tekshirib-tekshirmasdan, bilib-bilmasdan nima demaymiz? Imom Azam rahmatullohi o'zining Fiqhul Akbar kitobida shunday deydi. Va la nukaffiru musliman bi zambi minaz zunub va in kanat kabiratan. Fiqhul Akbar'da İmam Azam aytibdilar ki, biron bir musulmonni biron bir gunoh sababli kofirga chiqarmaymiz. Garchi bu gunoh kabira bo'lsa ham. Aroq ichishlik kabira, odam o'ldirishlik kabira, zino qilishlik kabira. Lekin bu kabirani qilayotgan odam kofir emas, modomiki halol sanamasa. Halol demayaptimi ichi yuribdi, uni kofir deyishga haqqiz yo'q. Odam o'ldirdi yoki o'ldiryapti. Kofir deyishga haqqiz yo'q. Modomiki halol sanamasa bo'ldi. Vala nuzil anhu ismal iman. Imom Azam aytadi, bu odamdan iymon degan ismni olib tashlamaymiz va uni haqiqiy mu'min deymiz. Va yajuzu an yakuna mu'minan fasiqon g'ayra kafirin. O'sha bo'yagi odam aroq ichayotgan, zino qilayotgan, suhul qilayotgan odam kofir bo'lmasdan fosiq musulmon bo'lishi mumkin. Kelishdiga u oxirgi ish birodar kofir deyish. Endi biz ishimiz emas. Ahli ilmlarda, ulamolarda, qozilarda, muftiylarda ish u. Biz ishimiz emas u. Shuning uchun musulmonni musulmonga qoni, moli va obro'yi nima deyildi? Harom deyildi. Tilimizni tiyaylik. Tilimizni tiyaylik. Keyingi oyatga o'tamiz. Astagfirullah billah. Ya Yuhannas, inna ja'alnakum min zakarin va unsa va ja'alnakum shu'uban va qabaila lita'arafu. Inna akramakum indallohi atqakum innalloha alimun khabir. 13. oyat. Ey insonlar, dar haqiqat biz sizlarni bir erkak va bir ayoldan yaratdik. Hamda bir-birlaringiz bilan tanishinglar, do'stu birodar bo'lishinglar uchun sizlarni turli tuman, xalqlar va qabilalar, illatlar qilib qo'ydik. Albatta sizlarning Alloh nazridagi eng hurmatlirog'ingiz taqvodorrog'ingizdir. Albatta Alloh bilguvchi va ogohdir. Mana Alloh taolo nima uchun odam zurriyotini turli xil millat, elat, qabilalarga bo'lib qo'yganligini bayon qildi. Bu bir-birimizni masxaralashlik uchun, odam bolalari biri ikkinchisini yerga urishlik uchun, biri ikkinchisini oldida kibr qilishlik uchun, men falon millatdanman, men falon yurtdanman deb bir-birini yerga urib kamsitishlik uchun emas. Xilma-xil elat, qabila, millat bo'lishligimiz bir-birimiz bilan bordi keldi qilib tanishib, do'stu birodar bo'lishlik uchun ekan. Alloh qodirda hammani bitta millat qilib qo'yishlikka. Lekin hikmati ilohiya mana shunday bo'lishini xohladi. Bu oyat butun inson zotiga bo'lgan xitob. Ey odamlar, biz sizlarni bitta erkak va bitta ayoldan tarqatdik. Butun insoniyatga, musulmoniga ham, kofiriga ham, oqiga ham, qorasiga ham. Odam bolasi borki, qaysi zamonda, qaysi makonda yashamasin, nutfadan yaralgan. Mana shu narsa odam bolasini kibr qilmaslikka chaqirish kerak. Asli nimadan yaralganiga qarasa, odam bolasi kibr qilmasligi kerak. Kibr faqat Allohga xos. Eslanglar, otamiz Odam alayhissalomni Alloh taolo tuproqdan yaratdi.
İblisini olovdan yaratdı. Sajda qilishlikka buyurganida iblis nima dedi? Men undan yaxshiroqman. Xalaqtani min narin va xalaqtahu min tin. Meni olovdan o'tdan yaratding, uni tuproqdan yaratding dedi. Kibr qildi, o'zini balat oldi. Shuning uchun birodarlar, hammamiz bir xil yo'l bilan dunyoga kelganmiz. Birimiz ikkinchimizning afzalligimiz faqatgina taqvoda. Inna akramakum indallohi atqakum. Bugungi darsimizning asosiy mavzusi shu oyat bo'ladi. Allohning huzurida hurmati balatroqlar, taqvodorroqlar. Kim ko'proq qo'rqsa Allohdan, shu odam afzal bo'laveradi. Ya Yuhannas, inna xalaqnakum min zakarin va unsa. Ey insonlar, dar haqiqat biz sizlarni bir erkak va bir ayoldan yaratdik. Alloh azza va jalla siz bilan bizni jannat uchun yaratdi. Mana shu jannatga qaytib borishligimiz lozim. Shu jannatga kirishligimizi sabablardan bittasi solih amal. Solih amal. Kishi solih amal qilishi uchun tog'i toshda, o'rmonda, sahroda yolg'iz yashashi mumkin emas. Solih amal qilishi uchun odamlarning orasida yashashimiz kerak. Jamiyatning o'rtasida yashashimiz kerak. Chunki g'azabingizni yutish uchun odamlarning orasida bo'lishingiz kerak. Saxovatingizni ko'rsatishlik uchun jamiyatda orasida yashash kerak. Uzlatga chiqib ketmaydi musulmon odam. Toki bo'yiga aytayotgan xulqlar unda zohir bo'lsin. Masalan, inson ijtimoiy maxluq. Qo'lingizdan boring ani kelsa bir 3ta 4ta hunar yaxshi kelar. Lekin hamma hunar deb olmaysiz. Novvoga muhtojsiz, non kerak, novvoga muhtojsiz. Kiyim kerak, tikuvchiga muhtojsiz, quruvchiga muhtojsiz, chunki nima kerak? Uy kerak. Demak, jamiyatda yashashligimiz kerak, solih amallarni qilishligimiz uchun. Albatta, bu Alloh taolaning o'zi bilgan hikmati uchun shunday bo'ldi. Endi mana shu yer yuzida yashayotgan odamlarni qarasangiz, ularda tillari har xil. Yashayotgan iqlimi har xil, turmush tarzi har xil. Bu ham Alloh taolaning hikmatidan. Kimdir ilm tomonidan, qaysidir xalq ilm tomonidan peshqadam. Qaysidir qavm hunarda mohir. Yana bitta savdogarlikda kuchli. Endi yashayotgan yerlarini qarang. Bir xalq bor, sahroda yashaydi, suv yo'q, lekin nefti serob. Bir xalq bor, nefti yo'q, lekin suv serob, tabiati juda ham chiroyli. Albatta, bu ne'matlar Alloh taoloning berib qo'ygan in'omi. Bularda insonlarda hech qaysini faxrlanishiga haqqi yo'q. Chunki bu narsalar siz bilan bizning mehnatimiz orqali berilgani yo'q. Shunday Alloh taolo berib qo'ydi, bo'ldi. Bu narsa bilan faxrlanib bo'lmaydi. Xuddi men falonchi millatdanman deb faxrlanish mumkin bo'lmaganidek. Issiq yurtlarda yashayotgan xalqlar bor, sovuq yurtda yashayotgan xalqlar bor. Hammasi o'zini mintaqasiga, o'zini sharoitiga moslashgan. Muhim qoida: kishining o'zini mehnati sababli emas, balki Alloh taoloning o'zi berib qo'ygan narsasi bilan boshqalarni oldida faxrlanishga haqqi yo'q. Yurtimizda tabiati zo'r. Bizda to'rala fasl bor, birodarlar. Suvimiz shirin. Qish ham bor, yoz ham bor, hamma fasl bor. Mevalarimiz shirin. Bu narsa bilan boshqa xalqlarning oldida kekkayishga bizga haqqimiz yo'q. Chunki bizda hech qanaqa bu yerda nimamiz yo'q. Nima qilib qo'ydingiz bunaqa suv yurtda yashash uchun? Alloh xolada dunyoga keldik. Shuning uchun biz millatim falonchi, men falon yurtdanman deb kekkayishlikka haqqimiz yo'q ekan. Chunki bunda bizning hech qanday hissamiz, mehnatimiz yo'q. Bu narsalarning birontasi oxiratga borganda insonni oldiga ham surmaydi, orqaga ham surmaydi. Ana shu sahro kabirda qoq o'rtasida yashaydigan qora habash qiyomat kuni mana shu siz bilan biz yurtimizga o'xshagan zo'r yurtda yashagan oppoq odamdan hech qanday farqi yo'q Alloh oldida, magar taqvosi bilan. Ehtimolki uni hisobi osonroq bo'ladi, chunki uniqa ne'matlar ko'p pasida uning ustida. Ya Yuhannas, inna xalaqnakum min zakarin va unsa va ja'alnakum shu'uban va qabaila lita'arafu. Ey insonlar, biz sizlarni bir erkak va bir ayoldan yaratdik va bir-birlaringiz bilan tanishinglar uchun sizlarni turli tuman xalqlar, qabila, elatlar qilib qo'ydik. Kishi safar qilar ekan boshqa xalqlar bilan tanishadi. Urf-odati, ovqati, yeyishi, turmush tarzi ulardagini o'rganadi.
ularga o'zinikini olib boradi, ulardan ularnikini olib keladi. Shunday qilib xalqlar bir-birlari bilan tanishadi, do'sti birodar bo'ladi. Mana shu narsa uchun, mana shu hikmat uchun Alloh taolo bizni turli millat elatlarga bo'lib qo'ydi. Haliga puzzle degan o'yin bor-a. Bir surat bo'ladi, tabiatning manzarasi, bir jonivorning surati bo'ladi, mayda-mayda kataklarga bo'lib tashlanadi, kesib-kesib turib. Keyin boyagi bo'laklar aralashtirib yuboriladi. Shu suratni bola o'tirib olib, 10 ga bo'lindimi, 100 ga bo'lindimi, bittadan yopishtirib chiqadi, bir-biriga moslab. Suratni yig'ib bo'lganidan keyin qandaydir o'zida bir qanoat hosil qiladi, xursand bo'ladi, mana ishni nihoyasiga yetkazdim deydi. Demak, birodarlar, mana shu turli millat elat bo'lishligimizdan hikmat bordi keldi qilib tanishib, o'zimizdagi ne'matlarni qadriga yetishlik ekan. Moqtanishlik uchun emas. Alloh taolo o'zi berib qo'ygan narsasi bilan bir qavm boshqa qavmni past ko'rmasligi kerak. Bu inom bilan faxrlanmasin. Chunki bu narsalarga seni hech qanday mehnating, hissang ketgani yo'q. Masalan, birodi bo'yi uzun, pakanani ko'rib turib mustan kulmasin. Birodi boy, birodi kambag'al bo'lganligi Allohdan. Chunki kambag'al ham mehnat qilyapti shu boyda, lekin Alloh bermayapti unga. Ha, nariginga berdi. Shuning uchun sizni hissiz bo'lmagan, sizni mehnatingiz ketmagan narsa bilan boshqalardan o'zingizni afzal bilmang. Chunki bu Alloh taolaning bergan inomi. O'sha siz masxar qilayotgan odam sizdan ko'ra Allohga mahbubroq bo'lishi mumkin. Payg'ambarimiz aytadilar, bu hadis Imom Muslimdan Abu Hurayra rivoyat qilgan. Rubba ash'atha madhu'in bil abwab law aqsama ala Allohi la barra. Sochlari pohmaygan, eshiklarni oldidan haydargan odam bor, ehtimol shu duo qilsa Alloh taoloning duosini ijobat qilar. Qasam ichsa Allohning qasamini oqlar. Allohga yaqinda u. Sizni ko'zingizga yoqmagani bilan, xurik ko'ringan bilan, odamlarda oxirgisi bo'lib tuyulgani bilan ehtimol Allohga yaqinliroqdir. Uni kambag'alligi, uni qo'lida yo'qligi, uni faqir gadayligi uni Allohning nazarida xor ekanligini belgisi emas. Chunki azizlik xorlik bu bilan belgilanmaydi. Shuning uchun bir millat ikkinchi millatni yerga urishga haqqi yo'q. Payg'ambarimiz aytganlar, arabning ajamdan afzalligi yo'q, magar taqvo bilan. Men palon millatdaman deb turib, millatini aytib faxrlanishlik musulmon odamga yarashmaydi. Agar arab bo'lsa ham u, Quraysh qabilasidan, Banu Hoshimdan, Banu Abdul Muttolibdan bo'lsa ham, uni urug'i. Bu narsa bilan faxrlanishlik kerak emas, musulmonligi bilan faxrlansin. Payg'ambarimiz aytganlar, laysa minna man da'ala asabiyya. Asabiyaga, urug'chilikka, millatchilikka, qabilachilikka da'vat qilgan odam bizdan emas. Laysa minna man qotala asabiyya. Millatchilikka, urug'chilikka, qabilachilikka deb urushgan bizdan emas. Laysa minna man mata ala asabiyya. Millatchilik deb, urug'chilik, qabilachilik deb o'lgan odam bizdan emas deyaptilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Millatchilik qilish musulmonning ishi emas. Endi kimdir qilayotgan bo'lsa qilib o'lsin. Qiyomatda javob beradi bu narsaga. Ammo musulmon kishi bu narsani qilmasligi kerak. Modomiki Allohni roziligini qasd qilib, modomiki jannatda, modomiki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning suhbatini orzusida, umidida yurgan bo'lsa, millatchilik qilmaydi musulmon odam. Xo'p, demak bir kishini Allohga yaqin bo'lishi, Alloh uchun aziz bo'lishligi millatiga bog'liq emas ekan, puliga bog'liq emas ekan, qaysi mintaqada, qaysi yurtda yashayotganiga bog'liq emas ekan. Endi azizligi, Allohga yaqinligi nimaga bog'liq? Taqvoga, to'atga. Taqvoga, to'atga. Inna akramakum indallohi atqakum. Allohning nazdida sizlarni hurmatlirog'ingiz taqvodorrog'ingiz. Ahmad Mahmuddan ko'ra ko'proq taqvo qilyaptimi? Ko'proq to'atda turibdimi? Demak, Ahmad Mahmuddan yaxshi. Qaysi millat vakili bo'lishdan qat'i nazar, iqtisodi qanaqa bo'lishdan qat'i nazar. Shuning uchun musulmon faqatgina shu o'lchovni qabul qilish kerak. Kuchli kuchsiz, boy kambag'al, oq qora bu o'lchovlarga qaramaydi. Taqvo. Endi bu oyatni mazmuni kunday ravshan bo'lib turibdi birodarlar. Eng hurmatlirog'imiz ko'proq taqvo qilganimiz ekan. Shuning uchun yurish turishimizni qaraylik. O'lchovlarimizni qaraylik. Johili o'lchov, johili shuncha emasmi? Taqvoda, iymonda o'lchayapmiz bir-birimizni. Falon mahallada yashashni xolamaydi, chunki ko'cha falondaqa. Palonchiga uylanmaydi chunki palon urug'dan. Ha, palonchiga qizini bermaydi. Nimaga desa, uni puli yo'q ekan. An-nasu rajulan deyapti Rasululloh. Shariatimiz ikkiga bo'lyapti odamlarni. An-nasu rajulan deyaptilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Imom Termiziydan, Abdulloh ibn Umardan bu hadis. An-nasu rajulan. Barrun taqiyun karimun alalloh va fajirun shaqiyun hayyun alalloh.
Birinchisi, taqvodor, karim, yaxshilik qiluvchi bo'lgan Allohga aziz banda. Ikkinchisi, fojir, badbaxt, Allohga beparvo bo'lgan kofir banda. Ya Alloh yaxshi ko'rgan taqvodor bo'ladi, ya Alloh yomon ko'rgan fojir bo'ladi. Odamlar turli zamonda, turli yillarda yashaydi. Turli millat, turli elat, turli iqtisodiy ahvolda yashaydi. Har xil sharoitda yashaydi, lekin hammasi ikkiga bo'linadi, bor yo'g'i. Ya Allohdan qo'rqgan taqvodor, ya Allohdan uzoq bo'lgan fosiq, fojir yoki kofir. Adolatli taqvodor mo'min bo'lsa, demak Alloh uchun aziz. Agar aksi bo'ladigan bo'lsa, unda emas. Bilol roziyallohu anhuni bir kishi Ibn Savda deb qo'ydi. Ey qora xotinning bolasi dedi. Payg'ambarimiz eshitib, ya fulan, innaka mriun fika jahiliya. Ey palonchi, hali johil ekansiz-u dedilar. Qoraligini yuziga solyapti. Qulni bolasi bo'lganligini yuziga solyapti. Bu kishi o'zi sayyidlardan edi-da. Ey palonchi, hali johil ekansiz-u siz. Bizda ham yo'qmi shu narsa? U tagi past uni deb qo'yadi. U dedi, ota bobosi ko'rmagan shu narsani dedi. Bizda yo'qmi shu o'lchov? Rangiga, puliga, iqtisodiga qarab turib o'lchashlik bu johil o'lchov bo'ladi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu 10 uqiyaga Bilol roziyallohu anhu sotib oldi. Umayyat ibn Xalafdan. Azoblayotgan joyda sotib oldi. Shunda Umayyat ibn Xalaf uchun Bilol buyum, xor, past odam. Abu Bakr Siddiqni bir alam qildirib qo'yishlik uchun, "Ey Abu Bakr," dedi. "Agar bir dirhamga so'raganingda ham sotavorardim," dedi. Ammo Abu Bakr uchun Bilol roziyallohu anhu qadr qimmatli kishi edi. "Agar 100 o'qiya deganingda ham sotib olardim," deb uni aksincha o'zini alam qildirib qo'ydi. Bilol Umayya uchun hech kim emas, johil o'lchov bilan o'lchaydi. Abu Bakr iymoniy o'lchov bilan o'lchaydi. Bilol Abu Bakr uchun aziz odam. Ko'ringki, Alloh taoloni bir hikmati ilohiyasi bo'ldi. Odamlar bir-birlarining orasida qo'yib olgan, ya'ni o'zaro qo'yib olgan o'lchovlarini buzishlik uchun, yo'qotishlik uchun Alloh taolo qanday ish qildi? Masalan, puli ko'p bo'lsa aziz, puli yo'q bo'lsa aziz emas-da. Shu o'lchovni Alloh taolo qanday yo'q qildi? O'zini eng yaxshi ko'rgan payg'ambarlarini, eng yaxshi ko'rgan bandalari, payg'ambarlarni, anbiyolarni ko'pchiligi faqir bo'lishini xohladi. Deyarli hammasi qo'y boqqan, cho'ponlik qilgan. Dunyoda qo'y boqishdan, cho'ponlik qilishdan ko'ra oddiyroq, soddaroq ish bormi? Agar Alloh uchun bir bandani azizligi, dunyosi yoki bo'lmasa puli, mansabi bo'lganida payg'ambarlarda hammasini nima qilar edi? Poshsho, boy, mansabdor odamlar qilib qo'yamidi? Payg'ambarlarni kambag'al bo'lganligi ko'pchiligi, payg'ambarlarni cho'ponlik bilan shug'ullanganligi siz bilan bizga Allohning huzuridagi o'lchovda qanaqaligini ko'rsatadi. Ma'qulmi? To'g'rida, masalan, mansabga o'tirguchi oddiy muomala qilib yurgan odamingiz, mansabga o'tirib qolgandan keyin o'zgaratdi muomalangiz, to'g'rimi? Insof qilib aytaylik, yoki mansabda o'tirganda, "Ha, aka qilyapsiz, mansabdan tushdi." Aka qila olmaysiz. Mantiz yo'l qo'ymaydi. Tushdi mansabdan u. Bizda shu narsa bor, tushuninglar akalar, ukalar. Agar shu o'lchov bilan o'lchayotgan bo'lsak, bizda hali johiliy o'lchov bor ekan. Iza ja'akum man tardawna xulqahu va dinahu fankihu. Rasul aytadilar, dinidan, axloqidan, fe'l atvoridan sizlar rozi bo'ladigan odamdan sovchi keldi qizingizlarga. Tezroq nikohlab beringlar. Agar bunday qilmasanglar, yer yuzida fasod bo'ladi, fitna tarqaydi. Xaridor olib keldi qiziga. Bermaydi. Xulqi joyida, ilmdan xabari bor, dindor, axloqi yaxshi, bermaydi. Nimaga bermaydi? Qo'li kalta ekan. Demak, shu otani o'lchovi johil o'lchov. Insof Alloh taologa bandani yaqin qiladigan amallardan yana bittasi. Taqvo, solih amal va insof. Amilin nasa kama tuhibbu an yu'amiluk dedilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Odamlar senga qanaqa muomala qilishlarini xohlasang, sen ham ularga shunday muomala qilgin. Insofli bo'lgin. Insofli bo'lgin. Bu hadis o'zini oddiyligi bilan, soddaligi bilan miqyosli o'lchovni ko'rsatib beryaptilar. Biroq sizni bolangizga yaxshi muomala qilishini xohlaysizmi? Siz ham birodi bolasiga nima qiling? Mana shu insof, mana shu adolat
kişinin Allah'a yakın kıladığı amellerden bittesi. Allah'ın huzurunda kadrimizi barat kıladığı amellerden bittesi takva, bittesi taat, bittesi insaf. 14. ayetke geldik. Estaizu billah. Qalatil a'rabu amanna. Kul lam tu'minu velakin kulu aslamna. Velamma yadhulil imanu fi kulubikum. وَإِن تُطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ لَا يَلِتْكُم مِّنْ أَعْمَالِكُمْ شَيْئًا إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ Arabiler iman keltirdik dediler. Ey Muhammed Aleyhisselam, ularga ayting. Sizler iman keltirganlaringiz yok. Lekin sizler boyunsundik deyler. Çünkü hali hanuz iman dillaringizga kirgan emasdir. Agar sizler Allohga va uning payg'ambariga itoat etsangizlar, u zot sizlarga qilgan yaxshi amallaringizdan biron narsani kamitmas, albatta Alloh mag'firatli, mehribondir. Mana endi iymon keltirish qanaqa bo'ladi? Bo'yinsunish qanaqa bo'ladi? Xohlab yaxshi ko'rib itoat qilish qanaqa bo'ladi? Qo'rqib itoat qilish qanday bo'ladi? Birodarlar, mana shu ko'pchiligimiz bilgan mashhur hadis Jabrol alayhissalom Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalar bilan o'tirganlarida soch-soqoli qop-qora, kiyimlari oppoq, sahobalarga notanish bir kişi suratda kirib, Rasulullohning oldiga oturup bir qancha savollarni so'radi. Ana shu so'ragan narsalardan bittasi iymon nima, islom nima, ihson nima? Islom nima? Islom birodarlar, Allohning hukmlariga bo'yinsunish. Shariat hukmlarini hayotimizda tatbiq qilish. Topayotgan pulimizni shariatga muvofiq topib, shariatga muvofiq nima qilishimiz? Sarf qilishimiz. Hayotimizni har bitta katta kichik ishida shariat nima degan shu yerga degan savolni o'zimizga berish. Chunki ayrim odamlarga islom faqatgina namoz, roza, zakot, haj bo'ldi. Hayotini qolgan ishida bilganini qiladi. Aytsangiz unamaydi. Men namoz o'qib qo'ydim, bo'ldi, yetadi. O'shuning uchun 60 ga kirganda namoz o'qiyman dedi. Nimaga desangiz, u uchun islom faqat namozda. 60 ga kirguncha xolagan ishini qilish kerak. Islom faqat namoz u uchun. Allohning manhajini o'zining har bitta ishida tatbiq qilgan kishigina haqiqiy musulmondir. Qaytaramiz. Alloh taoloning manhajini o'zini har bitta ishida tatbiq qilgan kishigina haqiqiy musulmondir. Ukalar, kiyim kiyayotganingizda, yurishingizda, mashina minishingizda islomni tatbiq qilyapsizlarmi? Masalan, zo'r bola eshitamiz. Ruhaniyatımız oliy bo'ladi. Yaxshi masala bo'ldingiz. Mashinaga o'tirganimizda u boshqa odam endi u. Islom faqat masjidda edi u uchun. Islomni bironta ham hukmini hayotda tatbiq qilmagan, halol haromda farqiga bormagan, faqatgina musulmon ota-onadan dunyoga kelib qolganligi uchun o'zini musulmon sanab yurganlar juda ham ko'p. Musulmonmisan? Alhamdulillah musulmonman. Ota-onam musulmon bo'l. Shuning uchun musulmonman. Payg'ambarimiz aytdilar, kim la ilaha illalloh kalimasini haqqi bilan aytsa jannatga kiradi. Sahobalar uni haqqi nima deyishdi. Rasululloh aytdilar, u kalima u kishini haromlardan to'sishligi. Agar kalimani aytsangiz, shu kalimangiz, aytgan kalimangiz sizni haromdan to'sdimi, demak jannatga kirasiz, demak mo'minsiz. O'sha svetofordan o'tib ketishlik harom edi. Kalima o'tmadi yotuvdi. Siz o'tib ketdingiz, kalimaga xilof ish qildingiz. O'sha peshvoatga yo'l berish kerak edi, o'tib ketdingiz. Kalima sizga to'xtadi yotuvdi. Tijoratingizda o'sha yolg'onni gapirmadi yotuvdi kalima. Demak, haqqini ado qilmadingiz siz. Islom Allohning amriga to'liq bo'ysunishlik. Agar hozirgi kunda musulmonlarning ko'pchiligini uyiga kirsak, nimani ko'ramiz? Televizor pastayani yoqib turadi. Hamma internetda g'ibat, shikoyat. Bozorlarga borsak musulmonlarda ko'pchiligini do'konlarga kirsak nimani ko'ramiz? Yolg'on yashiq, yolg'on qasam, bergan va'dasini bajarmaslik. Musulmonlarning uylarida ko'pchiligini, bozorlarida islomda asari yo'q. Ular uchun islom faqatgina 5 mahal namoz, roza, umra bir marta haj qilib qo'yishlik, boshqa paytda o'zlari xohlagan ishlarni qilishadi. Islom nima? Bu faqatgina shu 5 ta biz bilgan narsa emas. Axloqiy bino, manhaj, hayot uchun dastur,
doim shariat hukmidan chiqmaslik. Habashistonga hijrat qilib olgan Ja'far ibn Abi Talib Najjoshi islom nimaligini so'raganida nima deb tanishtirganida islomni. Aytgan ediki, Muhammad alayhisalom bizlarni rost so'zlashga, rostgo'ylikka, omonatni ado qilishga, silay rahimga, yaxshi qo'shnichilikka, haromni tark qilishga, qon to'kmaslikka chaqirdilar. Mana shu islom. Qo'ni qo'shnichilikni yaxshi qilish, qarindosh urushini joyiga qo'yish, yolg'on gapirmaslik, omonatni, mana shu islom birodarlar. Mana shu islom. Bir musulmon kishi Sharqiy Yevropadagi bir mamlakatga safar qilganligini aytadi. Ko'p musulmonlar o'sha yerda yashaydi. Musulmon kishi safar qilib bordi, u bilan o'sha yerda bir mahalliy odam uchrashib qoldida, musulmonligini bilib xursand bo'ldi haligi musulmon ham. Yurdi dedi, obor bir pela choy qo'yib beraman, obordida o'rtaga bitta shishani qo'ydi. Yuvish kerak, sen ham musulmon ekansan, men ham musulmon ekanman, arabni o'rtaga qo'ydi. Ya'ni ular uchun islom o'sha kalimani aytib qo'yish, musulmon ota-onani bolasi bo'lib qolishlik, xolos. Hayotida hech qanday bu islomda asari yo'q. Bizda ham shunaqa emasmi? Ha, yer yuzidagi 1.5 milliardga yaqin musulmonda sanoq aytilayotganda boyagilar ham musulmon qatorida bor. Musulmonlarning qorasida bor o'shuning ham raqami soni. Lekin hayotini qarasangiz, islom uni hayotdagi yo'qligini ko'rasiz. Shuning uchun birodarlar, islom Al-insiya'u tammu ila shari'illah. Islom shu. Allohning buyruqlariga tamomiy bo'yinsunish. Kim shunday qilayotgan bo'lsa, bu odam komil, haqiqiy musulmon bo'libdi. Shunday qilmaganlar, ha, ati musulmon, lekin hali komil taqvoli, haqiqiy mu'min bo'la olmadi. Alloh subhanahu va taolo o'zi rozi bo'lgan yo'lga barchamizni hidoyat qilgan bo'lsin va haqiqiy islomda bo'lishimizga Alloh taolo tavfiqini bergan bo'lsin. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabrit ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.